Rossiyada yurib O'zbekiston iforni sog'inganlar bormi? Bunday bo'lsa bizni Moskva va Sankt-Peterburgdagi Abu Sahi magazinimizga tashrif buyuring. U yerda siz o'zingizni O'zbekistonda yurgandek his qilasiz. Rossiyadagi hamyurtlarimiz endilikda eng sifatli va hamyonbop smartfonlarni mingdan ortiq turini ishlab chiqaruvchisidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi do'konidan sotib olish imkoniga ega. Narxlarni bilish uchun esa siz Telegram orqali Abu Sahi rus kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Manzilni kommentariyada qoldiramiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfavlam. Ukrainaning hafta ko'zgusi agentligini 27 mart kungi axborotiga ko'ra, Rossiya armiyasi bir kun oldin barcha frontda o'z taktikasini ayovsiz jazolash taktikasiga o'zgartirdi. Bunga oddiy misol sifatida 26 mart kuni Rossiya armiyasi tomonidan birgina Donetsk yo'nalishidagi janglarda 425 nafar Ukraina askari kirib tashlanganini aytish mumkin. Ukrainaning Strana agentligini xabar berishiga ko'ra esa Rossiya armiyasi 26 mart kuni Avdeyevka yo'nalishida bu Pervomayskaya, Vodinoye va Tonkaya bilan Berdichi atroflaridagi front degani. Xullas Avdeyevka yo'nalishida Ukrainaning 6 zirhli piyoda mashinasi bilan birgalikda 2 tank va 280 nafar askarini yo'q qilgan. Strana agentligiga ishonilsa, 26 mart kuni Ukraina armiyasi Avdeyevka frontida yuqoridagidan tashqari 2 qo'shma shtatlarda ishlab chiqarilgan M777 gaubitsasi, 2 o'zi yurar AS90 artilleriya tizimi va Gvozdika bilan birga 4 D20 gaubitsasidan ayrilgan. Hafta ko'zgusi agentligini ma'lum qilishicha, Rossiya armiyasi 26 mart kungi Janubiy Donetsk yo'nalishidagi jangda Ukrayna qurolli kuchlariga qarashli 72 brigadani 105 nafar askarini yo'q qilgan. Rossiyaning RIA agentligini front bo'yicha taqdim qilgan axborotlariga yuzlanadigan bo'lsak, shu kungacha Ukraina urushda 577 ta samolyot, 270 ta vertolyot, 17142 ta harbiy dron, 489 ta Zenit raketa kompleksi, 15600 ta tank, 8532 ta dala minomyoti va 20215 ta maxsus harbiy zirhli avtomobil yo'qotgan. 27 mart kuni tongda esa Rossiya armiyasi Belgorod viloyati osmonida Ukrainaning 15 ta vampir raketasini urib tushirgan. RIAga ishonilsa, mazkur raketalarni barchasi HIMARS tizimi orqali yo'llangan edi. Endi Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovni Moskvadagi terakt borasidagi fikrlariga o'tamiz. E'tiborli bo'ling. Rossiya tashqi ishlar vazirligi rasmiy saytini bildirishiga ko'ra, Sergey Lavrov Namibiya tashqi ishlar vaziri Peya Mushelenga bilan bo'lib o'tgan uchrashuv chog'ida Moskvadagi teraktga alohida urg'u berib, unda Ukrainani, aniqroq Kiyev tepasida o'tirganlarni ayblagan. Sergey Lavrovni Namibiya tashqi ishlar vaziri Peya Mushelengaga aytishiga ko'ra, Rossiya tergovni boshlab, terakt bo'yicha tergovni yakunlayotgan bir paytda G'arb davlatlari Rossiyaga teraktni kim sodir etganini ochib berish uchun ko'mak taklif qildi va Lavrovni ta'kidlashiga ko'ra, Rossiya shu paytgacha o'z hududidagi halokatlarni barchasini G'arbni yordamisiz bartaraf qildi va bundan keyin ham shunday bo'lib qoladi. Bilmaganlar yoki eshitmaganlar uchun eslatma, 27 mart kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi o'rinbosari Farhan Haq janobi oliylari Moskvadagi teraktda Ukrainaning qo'li bor yoki yo'qligini Birlashgan Millatlar Tashkiloti aniq aytolmaydi. Sababi Birlashgan Millatlar Tashkilotida bu haqida hech qanday ma'lumot yo'q deya bayonot bergan. Endi Ukrainaga Fransiyadan yetib boradigan gaubitsalar haqida qisqacha so'z yuritamiz. France Press agentligining ma'lumotlariga ko'ra, Fransiya mudofaa vaziri Sebastian Lecornu 27 mart kuni Ukraina uchun xushxabar bilan chiqib, Parijni Kiyevga 78 ta gaubitsa yo'llashini ma'lum qilgan. Sebastian Lecornuni Zelenskiyga ilhom berishiga ko'ra, Parij Kiyevni Praga bilan birgalikda yolg'iz tashlab qo'ymaydi va Macron bilan Pyotr Pavelni ittifoqi Ukrainani Rossiya ustidan g'alaba qozonishi bilan yakun topadi. Bu Sebastian
Sebastian Likörnünü 27 Mart günü bayonotu edi. Bundan kelip çıkadı ki Ukrayna'ya harbiy yordamlar asta sekillik bilen kayta tiklanmakta. Haytkençe Reuters agentligi geyşanılsa 27 Mart günü Jahon Bankı Ukrayna'ya 1,5 milyar dolar miktarı da pul ajratgan ve Jahon Bankı'nın malumatnomasi geyşanılsa bu pullar oldun ijtimoiy ve gumanitar yo'nalishlarni keyin esa boshqa sohalarni qayta qurishga yo'naltiriladi. Bilmaganlar uchun eslatma, Jahon banki ajratayotgan pullarni 984 million dollarini kun chiqar o'lka Yaponiya va 516 million dollarini Britaniya beradi. Reutersga tayanilsa, Jahon banki berayotgan salkam 1,5 milliard dollar pul Ukrainaga mart oyini oxiriga qadar to'liq yetib borishi kerak. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfaulan bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.